Ye, do'stim u. Assalomu alaykum, do'stim. Ye, og'ay. Charchamang, sog'lig'ing yaxshimi? Charchamayapsan, suyimsan, rahmat, o'zing yaxshimi? E, qayerga ketyapsan? Qayerga ketardim? To'yga-da. Voy, Xudoni bergan kuni to'y. Har kuni ertalabdan kechgacha. Zo'r, Xudoga zo'r. shukur. Endi bilasan-u, endi niyat qilgan odamlar qancha. Boshlovchilik qilib bermasangiz bo'lmaydi. Voy, tadbirimiz bor. Talab qilishadi. Yaxshi, yaxshi, bosish kerak. To'g'ri tushunasan, to'g'ri tushunasan. Xo'p, ha, o'zingchi shoshilib qayerga ketyapsan? Ha, u televizor, kelin pardoz mandozlar. O'zi sinfdoshlar ichida bitta sen qoluvding uylanmagan. Shu biz ham uylanaylik endi. Bo'lar ekanu, bo'lar ekanu. Ammo lekin Xudo xohlasa to'yingni men o'zim boshlovchilik qilib beraman. Xudo Bo'ptimi? xohlasa, Bitta yaxshi bo'ldi. san'atkordan o'zim olib kelaman. Bo'ldi. Men shunaqa bir o'tkazayki to'yni. Shu o'tirgan odamlar Vah, devorsin, bo'ptimi? Keyin yana bir narsa, bu issiqda hozir ko'rasiz, 50 gradus issiqda bozorga borib nima bor? Ha? Ha, men ham uyimga zo'r texnikalarni bir joydan olganman, zo'r joydan. O'sha yerga seni hozir olib boraman. Zo'r. Bitta ko'rasan, senga ma'qul keladi, tushunding a? Yur, mashinaga chiq, hozir Bo'ldi. to'yga ketguncha vaqt bor ekan. Yur. Bo'ldi, ketdik. Qara, aytmoqchi, oyog'ing tozami qilib? Oyog'im toza. Ha, tuzu, tuzu, qoqib-qoqib chiqqinda. Bo'ldi, bo'ldi. Hamroh savdo markazini Koson filialida aynan mijozlar uchun katta aksiya boshlagan. Bunda kir yuvish mashinasi, gaz plita, muzlatgich, пылесос, televizor, ko'plab turdagi mana shu texnikalarni 10% dan 20% gacha chegirmada yoki 20% dan 30% gacha bonusda xarid qilish mumkin. Lekin bu hali hammasi emas. Bu yoqqa yur. Qara, bundan tashqari 17 avgustdan 20 avgustga qadar 3 million so'm va undan yuqori xaridni amalga oshirsang, baraban orqali juda ham qimmatbaho va kafolatlangan sovg'alardan birini yutib olishing ham mumkin. Tushunyapsanmi? Qara, Zo'r-ku. Birdaniga ikkita aksiya qilyapti. Ha, boya aytgan aksiyam 12 avgustdan 31 avgustgacha. Shuning uchun shoshilgin. Menga qara, to'yni qaysi kunga belgilagansizlar? To'y shu oyda oxiriga.